Quick Selection Tool. Bu asbob asosan rasmni orqa fondan ajratib olishda ishlatiladi. Buni bitta misol bilan ko'rib chiqamiz. Demak, Quick Selection asbobini tanlaymiz. Boshqarish panelidan birinchisini, ya'ni New Selection buyrug'ini tanlab, orqa fonni belgilab chiqamiz. Tananing ba'zi qismlari, misol uchun bu rasmda quloq qolib ketyapti. Quloqni ham belgilash uchun, demak, kattalashtiramiz. Boshqarish panelidan Subtract from Selection buyrug'ini tanlaymiz va Brush, ya'ni bo'yqalam o'lchamini kichraytiramiz va quloqni belgilaymiz. Demak, orqa fonni belgilab oldik. Endi menyudan Select Inverse buyrug'ini tanlaymiz. Endi belgilangan joyni chetlari chiroyliroq chiqishi uchun Refine Edge buyrug'idan foydalanamiz. Demak, bir boshdan moslab chiqamiz. OK tugmasini bosamiz. Endi belgilangan joyni saqlab qo'yib, keyinroq kerak bo'lgan paytda ishlashimiz mumkin. Buning uchun menyudan Select Save Selection buyrug'ini tanlaymiz. Nomini yozamiz. Misol uchun Man deb yozamiz va xotiraga olamiz. Belgilangan joyni o'z holatiga qaytarish uchun klaviaturamizdan Control plus D tugmalarini bosishimiz mumkin yoki menyudan Select Deselect buyrug'ini tanlaymiz. Endi belgilangan joyni yana yuklash uchun menyudan Select Load Selection buyrug'ini tanlaymiz. Channel'dan Man'ni tanlaymiz. OK tugmasini bosamiz.